Do'konimizda shunaqangi ajoyib dinozavr shaklidagi mazaki olib kelib qo'yganmiz. Narxi 20 ming so'mdan. Ko'rib turganingizdek, sifatlari ham yaxshi, yoqimsiz ishlangan. Olti xil rangi, olti xil ko'rinishligi bor. Ranglari ham yorqin ishlangan. Ko'rib turganingizdek, yana bu yerda bitta dinozavr shakli tushirilgan bo'ladi. O'zini shunaqangi izlari. O'sha izlarga qo'yib chiqish kerak bo'ladi. Inglizcha nomlari yozilgan. 1dan 10gacha bo'lingan bo'ladi. 10 ta shaklda bitta dinozavr shakli kelib chiqadi. Ikkinchi xili, ko'rib turganingizdek, ikkinchi xili ham xuddi shunaqa ko'rinishda yig'iladi. Bu yerda ham 10tada bitta dinozavr chiqadi. Aytgandek, hammasi ismlari yozilgan bo'ladi. Uchinchi xili bu. To'rtinchi xili. Beshinchi xili. Va nihoyat oltinchi xilidan mana ko'rsamiz. Sifati yaxshi. Do'konimizda bundan qiziq o'yinchoqlar bor. Do'konimizda eng sifatli o'yinchoqlar bizda. Sifati yaxshi o'yinchoqlar. Do'konimizda kutib qolamiz.